Assalomu alaykum, yaxshi keldingizmi? Bugundan sanga yangi yordamchi. Salom. Ismim Zahro, uy xizmatchisiman. Endi uy ishlaringga xizmatkor yordam beradi. Endi ustingdan yog' hidi ham kelmaydi. Keling, kiring. Xo'p. Yotoqxonamizga begonalar kirishini yoqtirmayman. Bularni menga bera qoling, siz borib boshqa ishlarni qiling, ha? Xo'p. Aha, mayli. Qayerga? Eringizni kirlari bor ekan, shuni yuvishga. Er usti boshini ozoda saqlash ayolli burchi. Burchimni esa boshqa birov bajarishini xohlamayman. Qani, bera qoling. Nima qilyapsiz? Ovqat. Erni qornini to'ydirish xotinning vazifasi. Ovqat esa muhabbat bilan qilish kerak. Qani, xizmatkor bilan emas. Jonim, siz borib boshqa ishlarni qila qoling. Mayli. Yo, o'zingni urintirma, xizmatkor oladi. Zahro! Sizni qachondan Zahroxon kutib oladigan bo'lib qoldilar? Ha, endi xizmatkor bu. Uni ham haydab yubordingmi? Mana shu ovqat hidim bilan sevursangizchi, ishim ozgina chala, ustimdan yog' hidi kelgani bilan hamma ishimni vijdonan va qalban bajaraman. Auf! Qalbimni hech kimga bermayman degin. Shunaqa.